Assalomu alaykum. Mening ismim Muhammad Rizo. Men robototexnika kursunda o'qiyman. Men 3 oydan beri kelaman. Robototexnika kursi zo'r. Ustozim adı Mirzabek Atayev. Ustoz yaxshi o'rgatadi bizga. Bugun biz Bluetooth, servo motor, RGB, keyin oddiy lampochkalarni yoqishni o'tdik. Bluetooth bilan hozir ko'rsatib beraman. Uchburchakni bossak RGB yonadi. Bu RGB lampochkalarimiz yangi yilning svetomuzikalarida yo bo'lmasa immunning boshqa vajlarda ishlatilishi mumkin. Kvadratni bossak bu lampochkalarimiz ketma-ket yonib o'chadi. Mana bu esa servomotor. Tumaloqni bossak ishlaydi. Servomotor robotni kallalarini qo'yiladi, mashinalarga qo'yiladi. Kodana galadan bo'lsak, mana birinchisi lampochkalarning kodi, ikkinchisi RGB lampochkalarining kodi, uchinchisi esa bu servomotor 4 tarafa ham aylanadiganning kodi. Keyingi darsda men bundan ham qiziqarli, zo'r narsalarni tuzatishga harakat qilaman.